Rosamaxa ko'prik ustida, qo'lida animatoriya bombasi. Narigi tomonda esa Tobey Maguire'ning O'rgimchak odami va bu Qasoskorlar Doomsday filmining ilk sahnasi. Lekin bu boshlanishi xolos. Salom, bu Makroiz. Bugun sizlarga Qasoskorlar Doomsday filmini tarqalib ketgan sujeti haqida gapirib beraman. Oldindan aytaman, bu rasmiy ma'lumot emas, insiderlar tarqatgan har xil xabarlar. Lekin qiziq tomoni shundaki, bir nechta manbalar deyarli bir xil voqealarni tasvirlamoqda. Aytishligi bo'yicha Marvel filmning dastlabki versiyalarini yopiq Fox guruhlariga namoyish qilgan va u yerdan ko'p ma'lumotlar chiqib ketgan. Hozircha kamida 3 xil versiya mavjud. Men shulardan bittasini eng qizig'ini sizlarga aytib beraman. Agar tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. Film yomg'irli Nyu-Yorkdan boshlanadi. Osmon g'alati tusga kirgan, uzoqda esa boshqa bir sayyora tobora yaqinlashib kelayotganini ko'rish mumkin. Bu X-Men koinotining yeri. Ko'prik ustida 3 kishi turibdi: Deadpool, Rosamaxa va Doktor Doom. Rosamaxaning qo'lida esa animatoriya bombasi bor. Bu qurol butun bir sayyorani yo'q qilishga qodir. U bombani ishga tushirmoqchi bo'lgan paytda to'satdan Tobey Maguire'ning O'rgimchak odami paydo bo'ladi. Jang boshlanadi. Rosamaxa jang davomida tirnoqlardan foydalanmaydi. Sababi oddiy, u Peterni o'ldirmoqchi emas. Ammo aynan shu jang davomida bomba o'rnatib bo'linadi. Shu payt Deadpool TV portalini ochib Rosamaxani qaytishga chaqiradi. Lekin Rosamaxa qaytmaydi. Oradan bir necha soniya o'tib, portlash yuz beradi. Rosamaxa ham, Tobey Maguire O'rgimchak odami ham o'sha sayyorada qolib ketadi. Ular halok bo'ldimi? Marvel bunga javob bermaydi. MCU qoidalariga ko'ra, ekranda o'lim ko'rsatilmagan bo'lsa, qahramon hali tirik bo'lishi mumkin. Shundan so'ng voqea Endgame'dan keyingi davrga ko'chadi. Steve Rogers va Peggy Carter o'zlari yaratgan muqobil koinotda tinchgina yashamoqda. Hatto ularning James ismli o'g'li ham bor. Ammo bir kuni eshik taqillaydi. Mehmonlar esa Loki va Mobius. Loki Steve'ga uning qarori vaqt paradoksini yuzaga keltirganini aytadi. Natijada bu koinot yo'q qilinishi kerak. Biroq Loki ularga yordam berishga qaror qiladi. U Steve, Peggy va Jamesni fantastik to'rtlik koinotiga olib o'tadi. Bu yerda ular hech qachon mavjud bo'lmagan. Shuning uchun muammo ham yo'q. Ketishdan oldin Loki ularga maxsus pager qoldiradi, aloqa uchun. Bu paytda fantastik to'rtlik odatiy hayot bilan band edi. Ammo to'satdan Baxter binosida begona odam paydo bo'lgani haqida signal keladi. Bu Doktor Doom. Doom Reed Richardsga yillar davomida multikoinotni o'rganganini aytadi va endi katta falokat boshlanish arafasida ekanligini tushuntiradi. Uning so'zlariga ko'ra, ba'zi trigger nuqtalari mavjud. Shulardan biri esa Steve Rogers, Peggy va ularning o'g'li. Ular boshqa koinotdan kelgani sababli yangi inkursiya jarayoni boshlangan. Doomning hisob-kitobiga ko'ra, 3 ta koinot bir-biriga urilishi mumkin va bunga zudlik bilan yechim topish kerak. Shu sabab Talakonda yirik sammit tashkil qilinadi. Unda Wakanda, Qasoskorlar fantastik to'rtlik, Doom va boshqa dunyo yetakchilari ishtirok etadi. Lekin hamma bir fikrda emas. Nemorning fikricha, omon qolishning yagona yo'li boshqa koinotlarni yo'q qilish. Thor va Sam Wilson bunga keskin qarshi chiqadi. Reed Richards vaziyatga ilmiy tomondan qaraydi. Uning nazarida bu multikoinotni tabiiy jarayoni. Chumol odam cheksizlik toshlaridan foydalanishni taklif qiladi. Ammo Steve bunga ham qarshi. Vaqt sayohati yangi timelinelarni yaratadi. Oxir-oqibat Reed yangi reja taklif qiladi. Galactusni to'xtatish uchun yaratilgan texnologiyaga asoslanib ulkan qurilmalar yasash va sayyoralarni bir-biridan uzoqlashtirish. Bu reja qabul qilinadi. Qahramonlar 3 guruhga bo'linadi. Keyin esa filmning eng katta voqealaridan biri boshlanadi. Qasoskorlar va fantastik to'rtlik X-Men koinotiga yo'l oladi, ammo muzokaralar qoniqarsiz tugaydi va jang boshlanib ketadi. Yelena Belova Mysticga qarshi, Gambit Shang-Chiga qarshi, Sam Wilson Cyclopsga qarshi. Lekin eng esda qolarli qahramon Stringer bo'ladi. U X-Men 2 filmidagi Oq uy sahnasini eslatadigan teleportatsion hujumlarni amalga oshiradi. Deadpool esa Mr. Fantastic bilan to'qnashadi. Aynan shu paytda Doktor Doom sirli strajlarni faollashtiradi va hamma bir savolni bera boshlaydi. Doom X-Men koinoti haqida bunchalik ko'p ma'lumotni qayerdan olgan? Javobni esa hayvon beradi. Mutantlar yovuzlik sababli emas, omon qolish uchun kurashayotgan ekan. Chunki aksariyat koinotlarda mutantlar mavjud emas, faqat ularning koinotida bor va shu sababli ular doimo tahdid ostida yashaydi. Keyingi sahna esa butun syujetni o'zgartirib yuboradi. TV vayron bo'lgan, Loki esa o'ldirilgan, uni kimdir yashil plashda o'ldirgan va bu odam Doktor Doom. Latveriyada Doom nihoyat barcha kartalarni ochadi. Ma'lum bo'lishicha, u sehr va vaqt sayohati ustida yillar davomida ishlagan.
qilgan. Sayohatlaridan birida u kelajakdagi rafiqasi bilan uchrashgan. Ularning farzandi ham bo'lgan. Ammo ularni o'z koinotiga olib kelishga uringanda inkursiya boshlangan. Doom oilasini saqlab qolishga harakat qilgan, lekin laboratoriyasida portlash natijasida hammasini yo'qotadi. O'zi esa yuzidagi og'ir jarohatlar sabab maxsus zirhsiz yasholmay qoladi. Shundan keyin u Steve Rogersga nisbatan nafrat his qila boshlaydi. Chunki Steve ham boshqa koinotga ketgan. Doom esa hamma narsasidan ayrilgan. Natijada uni maqsadi paydo bo'ladi: multikoinotni yo'q qilish, barcha olamlar o'rniga yagona koinot yaratish va uni o'zi boshqarish. Buning uchun esa Lokining kuchlari kerak bo'ladi. Doom TVga kirib, Lokining qudratini o'zlashtiradi. Final jangda Thor Stormbreaker bilan Doomga qarab hujum qiladi. Ammo Doom uni havoni o'zida mag'lub qiladi. Atiga 2 barmoq bilan. Cyclops ham, boshqalar ham hammasi urinadi, lekin hech kim Doomni to'xtata olmaydi. Biroq eng qiziq tomoni, Doom armiyasida boshqa koinotlardan kelgan qasoskorlar variantlari ham bor. Thor o'zining boshqa versiyasi bilan ham jang qiladi. Loki qari Loki bilan to'qnashadi. Magneto esa Doomni deyarli mag'lub etadi, lekin oxir-oqibat Doom uni ham o'ldiradi. Birma-bir barcha qahramonlar yiqiladi va Doom g'alaba qozonadi. Natijada Battle World yaratiladi. Barcha olamlar bitta koinotga birlashtiriladi. Faqat kichik guruhgina qutulib qoladi. Ular chumoli odam bilan kvant olamiga qochadi va hikoya Secret Wars uchun ochiq qoldiriladi. Yana bir nechta qiziq tafsilotlar. Tom Hollandning o'rgimchak odami uchala versiyada ham deyarli yo'q. Aytilishicha, Marvel uni Secret Wars uchun saqlab qo'ygan. Doktor Doomning yuzi esa film davomida ko'rsatilmaydi. Uni faqat tomoshabinlar ko'rishi mumkin. Qahramonlarning o'zi esa hech qachon yuzini ko'rmaydi. Yana bitta kutilmagan detal. Doktor Strange Doomning eng yaqin ittifoqchilaridan biriga aylangan. U multikoinotni qutqarishning iloji yo'q deb hisoblaydi. Shu sababli Doomning tomoniga o'tadi. Yana bir marta eslataman, bu insiderlar tarqatgan ma'lumotlar Marvel tomonidan tasdiqlanmagan. Lekin ko'p joyda shu sujetni haqiqatga yaqin deb aytishyapti. Rosomaka Tobining jangi, X-Men va qasoskorlar to'qnashuvi, Doktor Doomning esa umuman yengib bo'lmagan darajaga chiqishi va Battle World'ning yaratilishi. Film shu yili 18-dekabrda chiqadi. Agar shu ma'lumotlarning yarmi rost bo'lsa ham, bizani shu yilda juda ham katta shov-shuvli kino kutmoqda. Film premyera bo'ladigan bo'lsa, birinchilardan bo'lib o'zim tahlil qilaman. Shu uchun kanalimizga obuna bo'linglar, like bosinglar, o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlar bilan Makro Ice bo'ldi. Hammaga xayr.